Assalomu alaykum. Animatsiya ko'rishni boshlaymiz. Xo'p, savol bergan ekansiz. Uzoqqa ketib qolganda cho'zilib ketyapti. Bu nimadan? Bu bir nechta narsani xato qilganlikdan bo'ladi. Shularni birma-bir aytib o'tamiz. Xo'p, birinchi navbatda maslahat, bu xato emas. Time sliderda mana bu qilganda tog' kadrlarga emas, juft kadrlarga qo'ysangiz o'zingiz uchun yaxshi. Masalan, walk cycle'da men shunaqa qilaman. Endi bu xato emas. Masalan, 0-kadrdan boshlab bitta kadrga tushiramiz. Keys remove invite. Mana qarang, 24-kadrgacha bo'ladi. Qarang. 24, o'rtasi 12 bo'ladi, uni o'rtasi 6 bo'ladi, uni o'rtasi 18, hamda bo'lishi osonroq bo'ladi. Bu xato emas, endi maslahat. Xo'p, keyingisi. Mana bu xatoyizda nimadan bo'lyapti? Mana cho'zilib ketishida, tak. Buni qarash. Bu degani sikl bir xil emas. Oxirgi poza bilan oldingi poza bir xil emas. Tak, buni olamiz. Tak. Shunday qilamiz. O'rta knopka bilan 24 ga bosamiz. Kulishni bosamiz. Va oldinga surishimiz kerak endi. Tak. Hop. Tipa mana shunaqa bo'lishi kerak. Endi qarasak, tak. Ko'rdingizmi? Endi siljib ketmayapti. Endi siljib ketmayapti. Oyoqlari. 1000 ga olib borsak ham, 2000 ga olib borsak ham, qarang, siljib ketmaydi. Chunki o'zi bir xil bo'lyapti. Birinchi pozasi bilan ikkinchi pozasi bir xil bo'lyapti. Mana shundan xato kelib chiqyapti. Xo'p, keyingi xatoyimiz bu walk cycle mana bunaqa qilib yuradigan qilib qilinmaydi. Mana bunaqa qilib personaj yurib ketaverib, mana qarang, personaj yurib ketaverib, mana bu qoladigan qilinmaydi. Yurishni mana bundan yurg'izish kerak. Tushundingizmi? Mana bu o'zida yuradi, shunda animatsiyasi to'g'ri chiqadi, bu haligidek xatolar bo'lmaydi. Mana shu joyda xato ketgan, o'sha joyini ham to'g'rilashni o'rgataman. Tak. Xo'p, birinchi pozamiz mana bu. Tak, olamiz mana bu kadrda buni olamiz. Tak. Xo'p. Xo'p, tak. Mana bu kadrimizda S tugmasini bosamiz. Birinchi kadrimizning oxirgisi bir joyda turibdi. 12 da ham orqaga suramiz, joyida turish kerak. Tak. Mana bu yerda bo'lsa, mana o'rtada turish kerak. Ya'ni joyida yurish kerak. Wall cycle oldinga yurishni eng katta kontrollardan qilamiz. Mana buni ham orqaga suramiz. Buni ham orqaga suramiz. Buni ham orqaga suramiz. Buni ham orqaga suramiz. Bu orqaga. Bu orqaga. Tak. Joyida yuryapti. Endi mana bu bilan yurg'izib qo'yamiz oldinga. Mana bu bo'lsa, mana bu yerga oldinga yurg'izib qo'yamiz. Tushunarlimi? Xo'p, oldinga yurg'izdik. Mana bu joylarni olib tashlaymiz. Kulishlarni delete. Tak. Xo'p. Xo'p. Endi siklimizni ne olamizda? Siklimizda ana qilamiz. Cycle qilamiz. Offsetlik emas, pre-infinity cycle qilamiz. Post-infinity cycle. Mana buni bo'lsa,
Mana buni. Mana bu yerini linear qilamiz. Mana. Bunikini cycle with offset qilsak bo'ladi. Mana. Ya'ni oldinga yurishini. Shunda bunaqasiga oldinga yurib ketaveradi. 2000 ta qilishimiz shart emas. 120 ta qilsak. Oldinga yurib ketadi. Ko'rdingizmi? Xo'p. Endi oyoqlar sirpanishlarini to'g'rilashimiz kerak. Xo'p. Birinchi navbatda oyoqlari yerda vaqti translation zitini linear qilib qo'yishimiz kerak mana. Mana bu oyoq yerda turibdi-ku, to qayerda yergacha turibdi? 15-kadrgacha? Yo'q. 12-kadrgacha ekan. Mana shu 12-kadrgacha bo'lganini men bilan o'chiramiz. Mana buni linear qilamiz. Bunisini ham linear qilamiz. Mana, ko'rdingizmi? Bu oyoq ham xuddi shunday. Translation zitimiz qayerdan qayergacha? Mana bu yerdan 15 dan yo'q, 12 dan bu yoqqacha ekan. Orasini olamiz. Mana buni linear qilamiz. Buni linear qilamiz. Mana qarang, ko'rdingizmi? Endi qarang, ozgina sirpanyapti orqaga. Bu degani mana buni ozgina ko'tarishimiz kerak. Yani translation zitini olamizda ozgina oldinga suramiz. Qani, oyoq sirpanmaydigan daraja bo'lguncha. Yana ozgina suramiz. Yana ozgina. Ko'p ketdi. Ko'rdingizmi? Joyida turibdi. Bu oyoqni ko'rsak ham xuddi shunday joyida turibdi. Bu oyoq salgina sirpanyapti. Bu oyoqni o'zidan to'g'irlaymiz endi buni. Bunikini. Olamizda translation zitini mana buni ozgina pastga tushiramiz ham. Voy, salgina tepaga ko'tarayotganmiz. Yana tepaga. Mana. Yana ozgina tepaga. Ko'rdingizmi? Endi qancha yurishdan qat'iy nazar oyoq yerda bo'ladi, qarang. Ko'rdingizmi? Boyagi muammo ham sizda bo'lmaydi. Qarang, har doim yuraveradi oldinga. Tushundingizmi? Buni masalan siz boya qilganingizda ana ham qila olmasdingiz-da. Nima edi? Personajda masalan chiziq bo'ylab yurg'iza olmasdingiz siz. Masalan, mana bunaqa qilgan vaqtingiz chiziq bo'ylab ham yurg'izishingiz mumkin. Masalan, bunaqasi chiziq bo'lsa, ko'rdingizmi? Masalan, taxminan mana bularni olib tursak, animatsiyasini olib tashlasak-da, mana bu yerga qo'ysak, yo'q, motion pass. Z. Qarang, ko'rdingizmi? Mana bunaqasi yurg'izsangiz bo'ladi. Ko'rdingizmi? U yoqda agar siz anaqa qilganingizda bunaqa qilib yurg'izib bo'lmas edi. Mana qarang. Chiziq bo'ylab yurg'izsangiz bo'ladi. Ammo chunki men bu personaj mana bu dumaloqda o'zida animatsiya qilingani uchun. Shuning uchun walk cycle qilganda mana shu tartibda qiling. Ya'ni personajimiz anasi o'rtada turadi. Nima edi? Mana bunisi o'rtada turadi va qolgan narsalar yuradigan bo'ladi. Yurg'izmoqchi bo'lsangiz ham mana shu asosiy kontrolni o'zini yurg'izib qo'yasiz, bo'ldi. Xo'p, yerga tegizib qo'yamiz, yerga 0 qilib. Mana buni tushirib qo'ysak bo'ladi. Mana. Mana bo'ldi. Endi muammo bo'ldi. Endi masalan joyida
qilmoqchi bo'lsangiz ham juda ham oson masalan. Endi masalan animatsiyani birovga o'qituvchiga ko'rsatish vaqti joyida animatsiya qilishingiz kerak. Ya'ni yurib ketish kerak emasda. Buni nima qilasiz? Mana bu asosiy kontrolimizni olasiz. Channel mute all qilib qo'ysangiz, endi to'liq animatsiyamiz joyida bo'ladi. Qarang. Anoda qilmoqchi bo'lsangiz, buni channel unmute all qilasiz. Yurg'izmoqchi bo'lsangiz, yurg'izib ketaveradi. Juda ham oson. Shuning uchun mana shu aytganimni qilsangiz, yana ham yaxshiroq bo'ladi. Xo'p, endi mana bu translation zitimiz o'zgarishi kerak emas, mana bu. Chunki ana bo'yicha qilganmiz. Katta kontrolga olganmiz. Xo'p. Xo'p. Nimalar bor ekan? Y'imizni yana ularni to'g'irlaymiz. Nima edi? Birinchi boshi bilan sikllarni oxirini to'g'irlaymiz. Mana bu yerda pastga tushyapti, lekin mana bu yerda pastga tushish yo'q. Uni ham xuddi shunday pastga tushiramiz. Ikkalasi bir xil bo'lishi kerak. Tushunarlimi? Tak. Mana bunaqa. Bular ham pashti bir xil bo'lgani yaxshi emas, chunki ana bo'lib qolishi mumkin-da. Nima edi? Har xil yurish bo'lib qolishi mumkin. Xo'p, x'imiz ham g'alati. Qarang. X bu yoqqa ketyapti. Xo'p, mana buni ozroq yurg'izib qo'yamiz. Keyin bu tomonga ketyapti. Mana bu yerda o'rtada to'xtab olyapti. Shu o'rtada to'xtab olish yaxshi emas. Bundayroq qilamiz, buni bundayroq qilamiz. Mana buni bundayroq qilamiz, mana bu ikkalasini bundayroq qilamiz. Va mana bu ikkala siklni to'g'irlab olamiz. Ikkalasini ko'ramiz. Birdan bu tomon ham -1 gacha bo'lishi kerak. Ikki tomonga bir xil bo'lishi kerak. Endi qarang, o'xshadi. Xo'p. Kelayapti x'imiz. Xo'p, y'imiz. Tak. Bo'ladi, y'imiz. To'g'irlab qo'ysangiz, z'imiz. Xo'p, z'imiz overlap bo'lishi kerak ekan mana bu yerda. Bunaqasiga. Tak. 4 dan 4 gacha qilamiz. Qani. Mana buni kattaroq qilishimiz kerak ekan. Buni kichkinaroq qilamiz. Shunaqa. Yo'q. Mana buni kattaroq. Mana bu ikkalasini kichkinaroq. Mana bularni kichkinaroq. Bundayroq qilsak. Mana bulardan o'qilamiz. Siklga moslaymiz. -4dan 4 gacha. X'imizni ham shunaqa qilamiz. Tak, overlap qilishimiz. Pastga tushayotgan vaqtda tepaga rotation qilamiz. Tepaga chiqayotgan vaqtda pastga rotation qilamiz. Mana bu yerda ham pastga, mana bu yerga pastga tushadi. Mana bu yerga ham pastga tushadi. Tak. Mana bu yerga tepaga ko'tariladi, mana bu yerga pastga tushadi. Hammasini bir xil qilamiz. Mana bular bir xil. Bular bir xil.
Bunday bir xil, mana bir yozib chiqyapman orqasidan. Mana ko'ramiz. Ko'rdingizmi? Ne qilsakchi? Bu ham yaxshi ekan. Xo'p. Oyoqlar. Mana bu yerda oyoqlarimiz bitta kadrda tushishi kerak. Oyoq. Xo'p, futrolimiz mana bitta kadrda tushishi kerak. Bu bitta kadrda 0 bo'lishi kerak. Ko'rdingizmi? Mana ikkinchi kadrda 0 bo'lishi kerak. Xo'p. Mana bu yerda ko'proq qaytsangiz bo'ladi. Bunisi ham xuddi shunday. Futrol bitta kadrda tushishi kerak. Xo'p. Y'larimiz tak. Mana bu yerga y'imiz sekin qo'yyapti. Ana uni oyog'ida. Anaga o'xshab nima edi? Koptokka o'xshab ana qo'yishimiz kerak. Qattiqroq qo'yishimiz kerak. Tak. Bundaroq. Qarang. Ko'rdingizmi? Mana buni ham sillaymiz. Bunisi ham xuddi shunday. Y'imizni koptokka o'xshab tez tushadigan qilamiz. Ko'rdingizmi? Tak. Ikkalasini zidini ko'raylik. Mana bu surilmabdi. Uni suramiz avvalroq. Mana bularni to'g'rilaymiz. Bunaqasiga mana bularni ham to'g'rilaymiz. Tak. Ko'rdingizmi? Xo'p. Xo'p, ikkisini ham animatsiya qilishimiz kerak. Ikkisi animatsiya qilinmagan, qarang. Masalan, bunday yurayotgan bo'lsa, masalan, bundayroq olib ketishimiz mumkin tashqaridan. Tashqaridan bunaqasiga. Ko'rdingizmi? Bunisini ham xuddi shunday. Masalan, yoki ichkaridan olib ketsangiz ham bo'ladi. Yoki tashqaridan qilib yuryapti oyog'ini. Salgina uni bag'ishlaydi. Xo'p. Bizga pol vektorimiz ham kerak. Pol vektorni topolmayman nima uchundir. Pol vektor on off. Pol vektor qayerda ekan?
Pol vektor turibdi lekin ko'rinmayapti. Ha, o'chirib qo'ygan ekansiz. Mana bu. Men biladigan animatsiya qilish kerak. Masalan, mana bu yerda pol vektorimizni nariroq qo'yib qo'yamiz. Bunisini nariroq qo'yib qo'yamiz. Tak. Mana bu yerlardan nariroq qilamiz. Tak. Tak, yo'q. Bu yerda pol vektorimiz mana bilan yurib ketib qolyapti. Mana bunga bog'langan ekanda, qarang. Ajratib olishimiz kerak. Ajratib bo'lmas ekan. Значит, animatsiyasini olib tashlaymiz. Tak. Animatsiyasini olib tashlaymiz. Tak. Ozgina berib qo'yamiz. Hop. Endi ana tizzalarda qaltirashlari bor, ularni yo'qotishimiz kerak. Manual stretch bor ekan, mana manual stretchdan qaltirashlarni yo'qotsak bo'ladi. Masalan, mana bu yerda qarang, bitta kadrga qars etib mana bu oyoq chiqib ketyapti-ku. O'sha joyni nima qilamiz? Namuna olamiz, salgina kichkinaroq qilamiz. Mana bunisini salgina kattaroq qilamiz. Ozginagina. Qarang. Ne ketdi? Mana bu yerda ham bitta kadrga mana bu qolyapti. Buni ham olamizda bitta kadrga. Salgina nariroq qilamiz. Mana buni salgina nariroq qilamiz. Qarang. Qayarilish oson, oddiyroq boshlandi. Qizil oyoq, qarang, kamroq qaltirayapti. Bunisini ham xuddi shunday qilasiz, mana shu kontrolni. Mana shular. Rahmat e'tiboringiz uchun. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.